Barchaga salom. Bugungi video qo'llamamiz kollejga topshirmoqchi bo'lgan do'stlarimiz uchun bo'ladi. Buning uchun biz kollej.edu.uz saytiga kirishimiz kerak bo'ladi. Kirib olganimizdan so'ng onlayn ariza topshirish tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Bosib olamiz. Bu yerda o'z telefon raqamimiz kiritishimiz kerak. Bu yerda berilgan kapchani kiritishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 8 qo'shuv 4 javob 12 bo'ladi. Bu yerga 12 ni kiritishimiz kerak bo'ladi. Hammada har xil kapcha bo'ladi. Bu yerda galochka qo'yamiz, ya'ni shartlar bilan tanishib chiqqanligimiz haqida va roziligimiz haqini beramiz. Galochka qo'yib, yuborish tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Hozir men kiritib yozib olaman, undan so'ng davom etamiz. Biz shu telefon raqamimiz kiritganimizdan so'ng bizga SMS xabar bo'lib, telefonimizga shu kiritgan nomerimizga SMS xabar keladi. Ya'ni 5 ta sondan iborat raqam keladi. Shu raqam kiritishimiz kerak bo'ladi. Va tasdiqlash tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Shu telefonimizga kelgan SMS xabarni kiritib olganimizdan so'ng, u yerda yoki 5 ta yoki 6 ta raqamli son keladi. Shularni kiritishimiz kerak bo'ladi. Kiritganimizdan so'ng, bu yerda biz o'z ma'lumotlarimizni to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ism, familiya, shu otasining ismi, tug'ilgan yil, oy, qayerda tug'ilgan. Ya'ni pasportdagi ma'lumotlarimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Jinsi, millati, ya'ni fuqaroligi, yashash viloyati, yashash tumani, yashash manzilini kiritamiz. Telefon, qo'shimcha telefon nomerini kiritishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha o'zingiz kiritgan telefon raqamingizni yana bir bora kiritishingiz mumkin bo'ladi. Kiritib olgandan so'ng, bu yerda davom ettirish tugmasi chiqadi. Shuni davom ettiramiz. Hozir men kiritib olaman, undan so'ng davom etamiz. Bu yerda shu ikkinchi qadamda biz o'qigan ta'lim muassasa ma'lumotlarini kiritishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda shu 11 sinf shahodatnomasini yoki shu diplom ma'lumotlarini kiritishimiz mumkin bo'ladi. Diplom deganim sababi bu yerda shu 11 baza yoki diplom bilan birga hozirgi kunda shu med kollejlarda, ya'ni tibbiyot kollejida 2 yillik o'qishlar ochilgan, ya'ni hamshiralik diplomini beradigan shunga topshirish imkoniyati bor. Shuni ham to'ldirib, shunga topshirishingiz mumkin bo'ladi. Hozir men shu ta'lim muassasasi haqidagi ma'lumotlarni kiritib olaman. Undan so'ng davom etamiz. Bu yerda shu tamomlagan ta'lim muassasasi nomini kiritib olganimizdan so'ng, biz topshirmoqchi bo'lgan shu texnikum yoki kasb-hunar kollejini tanlashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda shu ma'lumotlarni kiritib olamiz. Kiritib olganimizdan keyin keyingi tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Bosganimizda bu yerda biz o'z rasmimizni, 3x4 rasmimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni shu kompyuterga saqlab olib, bu yerda shu fotosuratni yuklash tugmasini bosadigan bo'lsak, bizda shu saqlangan joydan yuklab olishimiz so'raydi. Undan so'ng pasport ma'lumotlarimiz PDF formatiga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda pasport seriya va raqamini yozishimiz kerak. Attestat yoki diplomni ham yuklab olamiz. Yuklab olganimizdan so'ng shu diplom yoki attestat yoki shahodatnomani seriyasi va raqamini kiritib saqlash tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Agarda biror bir imtiyozga ega bo'ladigan bo'lsak, ya'ni shu mehribonlik uyida yoki tarbiyachilik tarbiyalanuvchilar uyidan kelgan o'quvchilar bo'lsa, bu yerda bu galochkani yoqib turib, o'z hujjat ma'lumotlarimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Agarda yo'q bo'lsa, bu shu holatda qolishi kerak bo'ladi. Saqlash tugmasini bosamiz, undan so'ng davom etamiz. Bu yerda mana arizamiz qabul qilindi, ya'ni ariza muvaffaqiyatli topshirildi degan yozuv ko'rib turibsiz. Bu yerda mana arizamiz ko'rib chiqilmoqda degan yozuv turibdi. Bu shu kollej tomonidan diplomlar tekshirilib, telefoningizga SMS xabar keladi, ya'ni sizning arizangiz qabul bo'lganligi to'g'risida sizga SMS orqali SMS kelib, sizni xabardor qiladi. Shu bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shu. Agar savollar bo'ladigan bo'lsa, sharhlarda qoldiring. Kanalimiz yoqayotgan bo'lsa, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Videolarimizga like bosish ham esdan chiqmasin.
qandaydir takliflar, bir istaklar bo'ladigan bo'lsa, sharqlarda qoldiring. Qo'ldan kelgancha yordam berishga, qo'ldan kelgancha video roliklar yaratishga harakat qilamiz. E'tiborlaringizga rahmat, sog' bo'linglar.